Assalomu alaykum muhtaram muxlislar, e'tiboringiz markazida Zamon TV kanali Football Time dasturi. Bugungi roligimiz orqali sizlar bilan 5 ta afsonaviy darvozabonlarni eslab o'tamiz. Ekraningiz yoniga yaxshiroq joylashib oling. Demak, biz boshladik. Oliver Kahn 1969 yil 15 iyunda tavallud topgan. Ushbu darvozabonni eski avlod futbol muxlislari juda ham yaxshi taniydi degan umiddamiz. Oliver Kahn futboldagi faoliyati davomida ikkita klubda to'p surgan. Karlsruhe va Bavariya eng porlagan davri esa Bavariyada bo'lib o'tgan. 4 bor 1999, 2000, 2001, 2002 yillarda dunyoning eng zo'r darvozaboni nomini olgan. Shu bilan birgalikda Bundesliganing ham 5 bor eng yaxshi darvozaboni, eng yaxshi futbolchisi maqomiga ega bo'lgan. Oliver Kahnning terma jamoadagi yutuqlari esa Euro 96, Angliyada bo'lib o'tgan oltin medal, Konfederatsiyalar Kubogi 2005 bronza, Jahon chempionati 2006 bronza va 2002 yilgi Jahon chempionatida kumush medalni qo'lga kiritgan. Ushbu afsonaviy darvozabon Bavariyada 14 yil faoliyatini olib borgan. 2008 yil sentyabr oyida futboldagi faoliyatini yakunlagan. Endi esa e'tiboringizga Oliver Kahnning bir necha afsonaviy seriflarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Edwin van der Sar 1970 yil 29 oktyabrda tavallud topgan. Ha, o'sha Sir Alex Ferguson davridagi Manchester Unitedning afsonaviy darvozabonlaridan biri. Uchar gollandlar o'g'loni van der Sar faoliyati davomida Ajax, Juventus, Fulham, Manchester United, Norwich klublari sharafini himoya qilgan. 2005 yilgi transfer oynasida Sir Alex Ferguson darvozaboni Peter Schmeichel o'rniga Van der Sar nomzodini ko'rib chiqadi va 2005 yili Manchester Unitedga olib keladi. Va 2009 yili quruq o'yin, ya'ni darvozasidan to'p olib chiqmaslik bo'yicha yangi rekordni o'rnatadi. 26 yillik futboldagi faoliyati davomida Angliyaning va Gollandiyaning eng yaxshi darvozaboni va eng yaxshi o'yinchisi maqomini ham qo'lga kiritadi. Van der Sar terma jamoa bilan 2000 va 2004 yilgi Yevropa o'yinlarida bronza medalini qo'lga kiritadi. 2016 yilda esa futboldagi faoliyatini yakunlaydi. Hozirda esa Van der Sar Ajax klubining sport direktori sifatida ish olib bormoqda. Iker Casillas 1981 yil 20 mayda tavallud topgan. Casillas 1998 va 2015 yillar oralig'ida Real Madrid darvozasini himoya qilgan. Ushbu darvozabon Real Madriddagi faoliyati davomida Ispaniya Chempionlar Ligi, Ispaniya Kubogi, Ispaniya Super Kubogi, Chempionlar Ligasi, klublar o'rtasidagi jahon chempionati sovrinlarini qo'lga kiritadi. Shu bilan birgalikda terma jamoa safida Euro 2008, Euro 2012, Jahon chempionati 2010 musobaqalarida oltin medalni qo'lga kiritadi. Real Madrid klubi va Ispaniya terma jamoasi sardori va yetakchisi bo'lgan afsonaviy darvozabon Iker Casillas 2015 yili Real klubini tark etadi. 38 yoshli afsona hozirda Porto jamoasida faoliyatini olib bormoqda. Ikerga faoliyati davomida ulkan zafarlar va omad tilab qolamiz. Peter Chex, o'z ism familiyasi bilan Chexiyalik ekanligi bilinib turgan ushbu yigitcha 1982 yil 20 mayda tug'ilgan. Peter Chex 1999 yil Himmel jamoasida futboldagi faoliyatini boshlagan. So'ngra Sparta, Ren, Chelsea, Arsenal darvozalarida ham himoya qilgan. Ushbu jamoalar orasida Peter Chexni chex qilgan jamoa aynan Chelsea bo'ladi desak menimcha mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Chexiyalik posbon 2004 yili Fransiyaning Ren jamoasidan 10 million yevro evaziga Chelsea'ga ko'chib o'tadi. 2005 yili 11 ta o'yinda hech qanday to'p o'tkazib yubormagan darvozabon sifatida yangi rekordni o'rnatadi. 2011 yildagi Peter Chexning qahramonliklari barchamizning esimizda bo'lsa kerak. Yarim final ostonasidagi Barcelona bilan bo'lgan o'yin Peter Chexni yana qahramonlik supasiga olib chiqadi.
Bundesliga'da Brock Champions Ligasi final ostonasidagi Bavariya bilan o'yinda penaltilar seriyasidagi ko'rsatgan jasoratlari abadiy esda qoladi. 2011-2012 yillarda Champions Ligasini qo'lga kiritgan Petr Chex 2015 yil erkin agent sifatida Arsenalga ko'chib o'tadi. Arsenaldagi 4 yillik mavsumdan so'ng 2018-2019 yilda futboldagi faoliyatini yakunlaydi. Hozirda Petr Chex Chelsea'ning sport direktori lavozimida ish olib bormoqda. Viktor Valdes 1982 yil 14 yanvarda tavallud topgan. Viktor Valdes professional futboldagi faoliyati davomida Middlesbrough, Standard, Manchester United va albatta Barcelona klublari sharafini himoya qilgan. Viktor Valdes Barcelona bilan birgalikda Chempionlar Ligasi, Ispaniya Kubogi, Ispaniya Chempionligi, Ispaniya Super Kubogi va Jahon Chempionatlarida ham g'alaba qozongan. Terma jamoadagi faoliyati davomida 2010 yil va 2012 yillarda Jahon Chempionati va Euro 2012da oltin medallarni qo'lga kiritgan. Viktor Valdes futboldagi faoliyatini Barselonada boshlagan va hozirda ham Barselonaning 19 yoshlilar o'rtasidagi klubida bosh murabbiy sifatida ish olib bormoqda. Valdesga faoliyatida omad tilab qolamiz. Mana aziz do'stlar, sizlar bilan 2000 va 2010 yillar oralig'idagi 5 ta afsonaviy darvozabonlarni eslab o'tdik. Keyingi dasturlarimizda afsonaviy himoyachilarni ham eslab o'tishga harakat qilamiz. Zamon TV kanalidan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.